Assalomu alaykum, hurmatli ko'rmalar, Uyg'ur axborot markazining bugungi xabarlar programmasiga xush kelibsiz. Bugun 6-oyning 21-chi kuni, tuvani dehqonlar xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. Xitoy xalq to'rining 6-oyning 21-chi kundagi xabarida deyilishicha, yoz kelgandan buyon Xitoyning ichki o'lkalarining elektr sanoatiga bo'lgan ehtiyoji xalqlik mazgilga kirgan bo'lib, Xitoy hukumatı energiya bexatarligiga kafolat qilish uchun Sharq Turkistondan qazilgan ko'mir zapisini o'zliksiz holda Xitoyning ishkiri o'lkalaridagi asoslik elektr stansiyalariga tez sur'atda yetkazishni davomlashtirmoqchi ekan. Xitoy davlatlik energiya guruhi atalmış Xinjiang energiya cheklik shirkati Sharq Turkistondagi eng cho'ng ko'mir ishlab chiqarish va setish korxonasi bo'lib, bu shirkatga qarashliq 3 cho'ng ko'mir kan shirkati to'xtamasdan ko'mir qazishni davomlashtirib, 1-oydan 5-oygacha bu shirkat 38,357,000 tonna ko'mir ishlab chiqarib, o'xshash mazgildagidan 23.6% oshirgan. 38,771,000 tonna ko'mir sotilib, sotish qimmatini o'xshash mazgildagidan 22.6% oshirgan. Sharq Turkistondan qazilgan ko'mir boyligi Sichuan Chongqing rayoni, Xebei va Shandong qatorliq joylarga yetkazilgan bo'lib, eksport qimmati o'xshash mazgildagidan 314.7% oshgan. Vatanimizdan boyliklarini bulantalan qilayotgan Xitoy tajovuzchilari xom ko'mirni tosh yo'l va temir yo'l orqali to'shib o'g'irlashdan boshqa ko'mirdan tok ishlab chiqarib, ishlab chiqargan bu tok sapisini alohida yuqori besimli elektrik yo'llari orqali to'shib, vatanimizdan 41 milliard 341 million kilovat soat tok eksport qilib, o'xshash mazgildagidan 8.125% oshirgan. Bundan boshqa oldingi 5 oyda atalmish Xinjiangdagi ko'mir ximiyalik sanoatining asosiy mahsulotlari ichida ko'mirdan ishlab chiqarilgan mahsulot miqdori 315,500 tonna. Ko'mirdan ishlab chiqarilgan tabiiy gaz mahsulot miqdori 1 milliard 560 million tonnaga yetgan. Sharq Turkistondagi mo'lcharlangan ko'mir boyligi 2 trillion 190 milliard tonna bo'lib, Xitoy mamlakati bo'yicha 1-chi o'rinda turdi. Yer shar vaqt kezi to'rining xabari qaraganda tunji turkumdagi Yaponiya ommaviy tashkilot a'zolari 19-chi sinf kechasida o'rimchikagan. Sharq Turkiston ziyoratkagan Yaponiyalik ommaviy tashkilot o'miki, Xitoy hukumatı va Yaponiyadagi Xitoy elchixonasi tomonidan tashkillangan Xitoy paras kishilardan tashkil topgan ziyorat o'miki ekan. Egilicha bu ziyorat o'miki atalmish Xinjiangdagi osonlik millatlarining kundalik turmushini va atalmish Xinjiangning amaliy ahvolini ko'zdan kechirib, guruh a'zolari ziyorat jarayonini ijtimoiy taratqular orqali to'rda bevosita tarqatishni asos qildi ekan. Xitoyning Osakadagi bosh konsuli Shu Jian maxsus ziyoratni qabul qilib, bu qitimliq ziyorat vakillar o'miki a'zolarining atalmish Xinjiang va Jungkog'i bo'lgan tonishini kuchaytirish. Yana atalmish Xinjiang munosabatlik yomon g'arazlik mish-mish paranglarning Rossiya g'alliqini amaliy ko'z bilan ko'rib, ko'rgan bilganlarini ijtimoiy taratqular orqali to'g'ri bevosita tarqitib, xalqaroga atalmish Xinjiangning amaliy ahvolini ko'rsatishni maqsad qildiganligini bildirgan. Bu ziyorat guruhi 20 kishidan tarkib topgan bo'lib, 19 iyundan 27 iyungacha Sharq Turkistonning Urumchi, Turpan, Korla, Pucha va Qashqar qatorliq joylarini ziyorat qildi. Shujan yana bu ziyorat guruhi Xitoyning atalmish terrorlik va ashqoliq qarshi turish bosh tema ko'rgazmasini ziyorat qilish orqali G'arb va Yaponiya taratqullari tarqalgan dokladlardagi majburiy emgak, jazo lageri va irqiy qirg'inchilik qatorliq amaliyotdan olib ketgan yolg'on yovdaq to'qilmi gap so'zlarini G'arb va Yaponiya taratqullarining Amerikaning Jungkog'iga qarshi turish strategiyasi uchun qilgan xizmatlarini oshkorlab, atalmish Xinjiangga munosabatlik bu bo'htonlarning yolg'on ekanligini isbotlash va atalmish Xinjiang xalqining xotirjam baxtiyor turmush kechirayotganligini Yaponiya xalqiga va xalqaroqa tanishtirish maqsadida ep berilgan ziyorat ekanligini qayd qildi. Xabarlarimizga ko'ringlar, rahmat. Ko'rishguncha aman bo'linglar. Xayr xo'sh, Alloh qamonat.